Assalomu alaykum, sizlar bilan Sardor HTML onlayn video darsligini davom etamiz. O'tgan darsda metateglar haqida ma'lumot berib o'tgan edim. Ushbu darsda comment va indentation haqida yaqindan tanishtirib o'tmoqchiman. GoLive server orqali HTML faylimizni brauzerda ochib olamiz. Commentlar haqida tanishtiradigan bo'lsam, agar siz biron kompaniyaga ishga kirsangiz, bitta proyekt ustida bir nechta kishi ishlaydi. Hamda siz yozgan kodni sheriklaringiz ham tushunishi kerak bo'ladi. Shu sabab ba'zan yozgan kodingiz uchun izoh qoldirishingiz kerak bo'ladi. Ana shu holatda comment ishlatamiz. Ya'ni H1 HTML eng so'nggi darsi. Sahnani qilamiz. Endi mana shu kod uchun siz izoh qoldirishingiz kerak. MacBook'da comment bilan so'roq belgisini bosasiz, avtomatik tarzda comment yozish uchun ushbu belgilarni chiqaradi. Siz bu yerga mana bu matn uchun izoh qoldirasiz. Misol uchun sarlavha. Kodni sahrang qilasiz, bu comment ichida yozilgan tekst hech qachon brauzerda ko'rinmaydi. Bu faqat uchun developerlar, ya'ni mana shu proyekt ustida ishlayotgan developerlar uchun ko'rinadi. Comment belgisini chiqarish uchun MacBook'da comment bilan so'roq belgisi, Windows'da esa control bilan so'roq belgisini bosasiz. Ba'zi kodlarni tekshirganimda commentga keraksiz bo'lgan so'zlar bilan to'ldirib yuborishadi. HTMLdagi taglarning o'zi nima ish qilishini bilish qiyin emas. Shu sabab kerakli vaqtda qisqa so'zlar bilan yozilishini tavsiya qilaman. Sarlavha title H1 sarlavhaligini hamma biladi. Bunga comment yozish shart emas. Endi indentation haqida ham ma'lumot berib o'tmoqchiman. Kodlarni yozilishiga e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir yozilayotgan tek chap tomonga bir tab barobarini bo'sh joyga tashlaydi. Programming tilida indent deyiladi. Eng asosiy tek HTML tegi. Har bir yoziladigan kod HTMLdan ichkarida bo'lishi kerak. Undan keyin ko'rib turibsiz, head. Headning ichiga yozilgan teglar ham headdan bir tab barobarida ichkariga kirgan. Agar indent qilish qoidasiga amal qilmasangiz, buni kodiga hech qanday ziyoni yo'q. Ammo keyinchalik biron ishga topshirsangiz, kod yozish qoidasiga amal qilmasangiz, bu sizga minus olib keladi. Shu sabab kodni qoidalariga amal qilgan holda yozishga odatlaning. Bu HTMLdagi eng so'nggi mavzu edi. Kuningiz xayrli va barakotli uchun Allohdan so'rab qolgan holda keyingi video darslikda görüşkünce xayr, salomat bo'ling.